Buxorolik 34 yashar restorator Sayjon Maqsudov Buxoroning Bahouddin Naqshband va Mehtar Anbar ko'chalari kesishmasida kafe qurishga shahar hokimidan izin oldi. Bu kafe qurilishi mahalliy blogerlar jiddiy tanqidiga nishon bo'ldi. Tafsilotlar bilan men Umidbek. G'afurovga ko'ra, qurilishi rejalangan kafe 16-asrda qurilgan qadimiy obida Nodir Devonbegi madrasasi landshaftini buzadi. Shuningdek, G'afurov hozir bog' bo'lib turgan bu sahnadagi daraxtlar kesilishidan ham xavotir bildirdi. Restorator Maqsudovning o'zi Ozodlik bilan 30-iyul kungi suhbatda kafe yengil konstruksiyali qurilma ekanligi va qadimiy obidadan 7 metr uzoqda qurilishini ta'kidladi. Kichkinagina bir yengil konstruksiya hovlida bir qurilish qilib, informatsion sentr va kafeteriya. Fransiyaning Paris shahridagi Buxoro va Kalinka restoranlarini qurganligini aytgan Maqsudov, Buxorodagi kafening milliy koloritiga uyg'un bo'lishini aytib, kafening dizaynerlar yaratgan tasvirlarini Ozodlikka taqdim qildi. Man qiladigan yengil konstruksiya bu milliy an'analar, o'sha bizning tarixiy arxitekturamizni, me'morchiligimizni hurmat qilgan holda quriladi. Buxoro shahar hokimligi mutasaddisi Ozodlik bilan suhbatda bu yer uchastkasi 2018-yilning 26-avgustidagi 2702 raqamli hokim qarori bilan tadbirkorlarga qonunan berilganini aytdi. Qarorda O'zbekiston prezidentining 2017-yil 19-maydagi 2980 sonli Buxoro shahrining turizm salohiyatini jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadi ko'zlangani aytiladi. Buxoro shahar hokimligi mulozimiga ko'ra, ayni ko'chada Maqsudovning ota hovlisi bo'lgan. Shu ko'chada Maqsudovning ota hovlisi bor edi. Bu hovli davlat ehtiyoji uchun olib qo'yilgan edi. O'rniga o'rin qilib 120 kvadrat metr yer uchastkasi berildi. Lekin bu uchastkaga ko'p qavatli uy qura olmaydi. Restorator Maqsudov Ozodlik bilan suhbatda bu yerda qahvaxona va turistik axborot markazi tashkil qilinishini aytadi. Eng muhimi turistlar uchun hojatxona bo'ladi. Bilasiz, Buxoroda bu qanday muammo, dedi tadbirkor. Tualet bo'ladi, tualet problema, tualet bo'ladi. Bloger Umid G'afurov e'tiroziga ko'ra, Nodir Devonbegi madrasasi ortidagi bog' umumiy manzarasining ajralmas qismi va bu daraxtlarning kesilib o'rniga shubhali kafe qurilishi maqsadga muvofiq emas. Kafe binosi uchun qaziladigan yertola qadimiy obidaga zarar keltirishi mumkin. Restorator Sayjon Maqsudov Ozodlik bilan suhbatda bironta daraxt kesilmasligi va yertola qazilmasligiga va'da berdi. U yerdagi bironta daraxtga ozor yetmaydi. Chunki u daraxtlar kamida bir 100 yillik daraxtlar, uni uchun u odamning yuragi bo'lmasligi kerak-da, u inson bo'lmasligi kerak u daraxtni kesib tashlash uchun. 2 yil kurashdim shu yer uchastkasini olish uchun. Men xuddi bloger G'afurov singari Buxoro farzandiman. Qadimiy daraxtlarni kesadigan darajada yovuz emasman. Parijda restoran ochgan odam nega o'z yurtida ocholmaydi, deydi suhbatdosh. Buxoro haqidagi turkum kartinalar muallifi, taniqli rassom Vyacheslav Axunov Nodir Devonbegi ortidagi maydon asli kabi qolishi zarurligini Ozodlik bilan suhbatda bildirdi. Devonbegi madrasasi ortidagi daraxtzor umumiy manzaraning bir qismi. Uni go'zallashtirishga umuman hojat yo'q. Karimov davrida shakllangan ertaksimon, har xil bachkana arkalardan iborat eklektik kichni tiqishtirishni umuman keragi yo'q. Bu husnbuzar qurilmasligi kerak. Agar restorator vatanparvar bo'lsa, Buxoro markazidan uzoqda obodonchilik ishlarini olib borsin, deydi rassom. Buxoro viloyat madaniyat boshqarmasi xodimining Ozodlikka aytishicha, ayni joyda 15 yil oldin ham qandaydir yemakxona mavjud bo'lgan. Sovet davridagi kafe edi, 15 yil oldin buzib tashlandi. Daraxtzor xiyobon bo'lib turibdi. Oldiroq Gulnora Karimova shu yerda ko'p qavatli mehmonxona qurmoqchi edi. Ammo Rustam Inoyatov qarshilik qilib saqlab qolgan bu joyni. Ko'p qavatli bino tepasidan turib prezidentga suiqasd qilish mumkin degan vaj keltirishgan. UNESCO bu joyga balandligi 2 metrdan oshmagan qurilma qurishga qarshi emas, deydi mulozim. Rassom Vyacheslav Axunov avvaliga kichkina deb iddao qilingan kafening o'sib tarvaqaylab ketishidan xavotir bildirdi. To'xtatish kerak hali boshlanmasdan. Oldin bir qavat quradi, keyin ustiga yana bir qavat. Yonda shashlikxona. Bunday holatni ko'p ko'rdik, deydi rassom. O'zbekiston Madaniyat vaziri Baxtiyor Sayfullayev 2018-yilda Ozodlik muxbiri bilan suhbatda mamlakat bo'yicha 259 ta obyekt jiddiy tarzda shikastlangani va bularning ko'piga ularga yondosh qilib quriladigan inshootlar zarar berganini aytgan edi. Ortida kafe qurilishi mo'ljallanayotgan Nodir Devonbegi madrasasi Labi Hovuz ansamblining bir qismi sifatida
1993-yilda UNESCO'ning dunyo madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan. Madrasa 1622-yilda Imom Qulixonning vaziri, o'zbek urug'larining qudratli vakili sifatida tarixda qolgan Nodir Devonbegi tomonidan qurilgan.